Bugun Kobul Afg'oniston turklarining 100 yillik o'rniga qarash unvonidagi ehtifol mezboni edi. Qarash madaniy va ijtimoiy anjumani tashabbusi bilan Temuriylar imperatorligining odil hukmdori Zahiriddin Muhammad Bobur bog'ida yo'lga tashlangan tadbirda o'tmish tajribasi kelajak tadbiri shiori bilan bo'lib o'tgan ehtifolda Afg'oniston turklarining o'tgan bir asrlik o'rni muhokama qilindi. Seminarda Afg'oniston turklarining siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy va madaniy mavqeyati bahs qilinib, bu muddatda bo'lgan yutuqlar, kamchiliklar va muammolar o'rtaga chiqarilib, kelajak uchun tadbirli bo'lish istagi ilgari surildi. Tarixi soxta meşan va bayaq guftova bir tarixi degan 400 obidi tarixi soxta meşan. Dar bog'i kaminakrun bu barnoma dorim. Qarash bunyodining rasmiylaridan bo'lgan Said Hannon Yusufi ushbu seminardan maqsad nima bo'lgani haqida gapirib, Afg'oniston turklari ayrim dalillar sabab o'tgan 100 yilda o'z mavqelarini saqlab qolishga qodir bo'lmaganlarini aytadi. Qarash bunyodini bu yig'ilishdan hadafi 100 yillik so'nggi 100 yilga Afg'oniston turklarini siyosiy, iqtisodiy va farangi o'rnini bir muhokama qilish. Ne Afg'onistondagi turklarning 100 yilga vaziyati nima bo'lgandi? Bu Afg'oniston turklari siyosatga qerg ekan, qancha ezilganlar, qancha yaxshi o'rinlarga kelibdilar. Iqtisodlari qanday? Ya'ni 100 yil ichida ularning iqtisodi teba ketibdimi, past kelganmi? Farhangi lihozdan ularning vaziyati qancha qerga? Masalan, farhangi lihozdan siz Afg'onistonga qarasangiz, Afg'onistonning butun shu tarixiy binolari, obidalari turklarga oid bo'lgan. Vaziyatlari ta'assuf bilan yaxshi bo'lmagan 100 yil ichiga. O'zbeklar, turklar qatliomlarga maruz qolganlar, ostida tarixiy binolari yiqilgan, buzilgan, iqtisodlari qo'llarilgan olingan va shu sabab siz hozir ko'rasiz, masalan, ko'p bola turklar shu ifrotiyatga ko'p yuz olib kelganlar. Masalan, tolib bo'lganlar, doish bo'lganlar. Agar tarixni yozgan siz qarasangiz, o'zbek, turkman yo afg'oniston turklarini tarixi fitratiga ifrotiyat degan narsa yo'q. Siz Afg'onistonda o'tgan hukumatlarga, imperatorliklarni turklarga qarasangiz, hamisha bularga tasohul va madora bo'lgan. Ammo ko'p ta'assuf bilan bugun shu mahrumiyat bizni siyosatga bo'lmaganimiz, siyosatga mahrum qolganimiz, iqtisodga mahrum qolganimiz, farhangimizga qarshi dushmanlik bo'lgan. Nima uchun bizni ona vatanimizga, bizni farhangimizga, tariximizga, iqtisodimizga, siyosatimizga, bizga qarshi dushmanlik bor? Nima uchun? Ya'ni biz bu nomusoid vaziyatni qandoq musbat bir vaziyatga o'girsak, hadafimiz, nihoyat hadafimiz bu. Seminarda ilmiy bahslardan tashqari Afg'oniston turklarini tamsil qiladigan turli xil zavqli dasturlar ham bo'lib o'tgan. Afg'oniston turklarining dasturxoni ko'rgazmasida turli xil oziq-ovqatlarni ko'rgazmaga qo'ygan Furuzon Xalyor esa Afg'oniston turk ayollari tomonidan hozirlangan ovqatlardan o'tib, bu tadbir haqida mana bularni aytdi. Bu avqatlarni ki bizlar bir o'z namoyishga qo'ydik. Ko'proq darizabon, dari tildagi vatandorlarimiz vaqti burga murojaat qildilar, ko'rdilar. Ularga ko'p ajib va qiziq ko'rindi bu avqatlarimiz. Masalan, bular hech oshno emas edilar, ko'rgan yo'q edilar shunday bir avqatlarni. Masalan, sambusa yo qavurdoq ki bu asli o'zbeklarni avqatlari. Bular hech qachon ma'rifa emas edilar, bularni chehrasi bilan, hatto mazasi bilan, bularni mazasini ko'rdilar, juda ham xo'shladilar. E'tiforning boshqa bir qismi esa rassomlik va akkoslik ko'rgazmasi bo'lib, o'nlarcha asarlar namoyishga qo'yilgan. Birinchi marta men shundoq bir barnomaga qatnashganman. Bu barnomaga men keldim. Avvalan men xo'p fikr qilmaydim bundoq bir barnoma, faqat fikr qildim bir barnoma rasmiy ehtimol bo'lsa. Vali kelganimdan nari ko'rdimki, berga namoyishgoyi akslar ham bor ekan. Chiroyli akslarni biz buruzman ko'rdim, naqoshilarni ko'rdim, qo'l bilan suzgan, chizgan naqoshilarni ko'rdim. Zabardast akoslarimizni olgan akslarni ko'rdim. Mana birtasi yonimga, orqamga turibdi. Voqan haz oldim. Men iftixor qilaman bu barnomaga qatnashganimda. Barnoma davomida Afg'oniston turklarining san'atchilari ham o'z mahoratlarini ko'z qilib, tadbir chiroyiga hissa qo'shganlar.
Eslatib o'tish lozimki, Afg'oniston turklarining o'tgan 100 yillik mavqiyati seminari bahonasida bu 100 yil qanday o'tishiga katta sahamı bo'lgan Afg'oniston milliy islomiy jumboshi hizbi va bu hizb rahbari Mashal Abdurashid Do'stum bir payom orqali ushbu tadbir yetakchilariga minnatdorlik bildirib, o'tgan 100 yil Afg'oniston turklari uchun o'ta mushaqqatli kechgani va bu yo'lda minglarcha yigit qurbon bo'lganini aytib, hozirgi hassos sharoitda tadbirli bo'lish ustida ta'kidlab o'tgan. همه نیروهای ضد ظلم و بی‌عدالتی و همه قوت‌های جنگی را که از یکتازی‌های خودکامگان زمان به صلح آمده بودند دور هم جمع نمودیم.